harorati qattiq nazorat qilingan muhim yuk keldi. Bu vaksina G'arb shirkati emas, Xitoyning Sinovac vaksinasi. Turkiya 50 million dozasini sotib olishga qaror qilgan. Biroq yaqinda Braziliya klinik sinovlar bu vaksina atigi 50% samarali ekanini ko'rsatdi dedi. Vaksinani birinchi bo'lib olayotganlardan biri katta shifoxonaning rahbari. Men doktor Mehmet Emin Qalqondan Braziliya yangiligidan xavotirga tushdingizmi deb so'radim. Hayır. Ülkemizde yapılan aşılanmanın yok. Mamlakatimizdagi klinik sinovlar shaffof. Ilmiy tadqiqotga va to'g'ri statistikaga asoslangan. Bu vaksinani 90%dan ziyod samarali deb topdik. Bu yerda boshqa odamlar ham emlanyapti. Bir shu xonaning o'zida har soatda 6 kishiga vaksina qilinyapti. Har 10 daqiqada bir kishi va bunday xonadan bu shifoxonada 50 ta tashkil qilingan. Yarim kechgacha emlash davom etadi. Shifokorlar biror daqiqani ham yo'qotmoqchi emaslar. COVID Turkiyada 23 ming insonning umriga zomin bo'ldi. Shifokorlar vaksina eng yaxshi qurolimiz deyishmoqda. Ammo vaksinani olishni xohlamayotganlar ham bor. Xitoy vaksinasi bo'yicha shubhalar bor. Shuning uchun odamlar bu vaksina ish berishiga ishonishadimi? Ha, ular Xitoy vaksinasiga ishonishmaydi. Turkiyada bu qarash vaksina chiqqandan beri bor. Ammo bilishimcha odamlar o'rganishadi va oxirida bu vaksinani oladilar. As far as I know, people will get used to it and in the end they will do it, yeah. Shifokorlar vaksina tezroq ish berishini xohlashyapti. COVID-ga qarshi qonli urushda bu Turkiya va odamlar uchun umid kuni deyishadi ular.